Allah'a olsunlar geçir aile kılıp hem zor kılamız. Yılı ne çiğdaki? 97. yılı işler çıkarılıyamanı. Körü türüpsüler tanı kaygamı. Bazı abonatçılar 97. yılı işler çıkarılıyam. Stanlı orayında sakat eski balonla koyup çıra aile kılıp. En kızığı 30 talik temir metaniyem var. Ruhsatları geçe bu. Doğulası. Peçatları yan vuruluyan ki. Bu haber işte mi etti bana eğer sır bulmasa? Kaçı? 2300. Sizge tırışçılıyım bu, dekhançılıyım mı? Uzunluk bazı abonatçılar 2004 ahırı çıkan variantları, VIP'skaları, dostlar, dostlar geçir öyle kılıp tanıştırama. Petnoları bor maşinanı, atak maşinada büt. Metanı bilanırken dostlar. Metalları bor, 97. yılı işler çıkarılıyor. Veriler, variant variantı bor mu? Eğer de. Olat yakara, kimişen? Olat yakara bir minde atrafı da pulu bor. Abattaki bana görüntürüzler 98. yılda işler çıkar. 18 milyon kami bor. Bu baho berishdimi aytdim endi sir bo'lmasa. Qancha atrof? 13-14 million atrofida qilishdi. 98-chi yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi kunochlar 2001-chi yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar tepoyimiz. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz vatandoshlar. Xudo xolisa bu qismga chiroyli qilib Namangan mashina bozoridamiz hozir tepolardan bosdik chiroyli qilib. Qo'ldan kelgancha xudo xolisa variant qilib beradiganlari ham bor. Navorodga qiziqadiganlar navorodidan ham chiqardik. 2004 yil bitta butun toza radno xolisa tekovimiz ham bor ekan. Unga ham xudo xolisa chiqaramiz. Uni ham syomka qilib oldik mana. Mashina mashina. Holati zo'r xudo xolisa. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna qilishlaringizni so'rayman. Namangan mashina bozoridan bo'ldik. Undan kelgancha kommentariyaga kamchiliklari bo'lsa yozib qo'yasizlar. Hamma mashinadan xudo xolisa bugun video qilib tayyorlaymiz. Namazlardan, Pikolardan, Matislardan, Sparklardan, Jigulilardan zo'rlarni chiqaramiz xudo xolisa bugun. Qo'ldan kelgancha. 6 fevral Namangan mashina bozori. Like bosasizlar, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, Sofsavdo internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Milokstol 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Vijdonlik xildan ortiq dori-darmondan odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Aziz obunachilar, koreyski variant Namangan mashina bozoridan xudo xolisa sizlarga chiroyli qilib obzor qilamiz. Yili nechidaki? 97. yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar, tanaqagan mashina xudo xolisa balonlarigacha yangi. Oldini ochib berasizmi aka? Kirasiga nechi foiz deymiz? Kirasiga 8 kiloda bor xolos, 10 kiloda. Kiriloda bor, qolgan joyi toza. Motorlari yaxshi. Pultlari bor. Bo'ldi. Hoppa. Mana do'stlar. Xo'p. Metani ham bormi? Metanigacha bor. Metan benzinga ham yuradi akkumulyator holati. Motorlar yaxshi. Zo'r lekin. Metanigacha bor. Metani nechtali aka buni? 80 talik skotchmi? Kapron. Ha, kapron. Mana do'stlar balonlari ko'rib turibsizlar. Hoppa, pultlarigacha bor. Xo'p. Mana eshik holati, lilolon pollik sidina holatlari, barbor. Mana ichlari. Rul holati 284 ming ko'rsatyapti tablo. Hoppa. Choklari joyida. Mana arqa salon. Bagajni ham bir ko'rsataym aka. Bu. Hoppa. Mana do'stlar. Gazlari bilan. Ichlari.
Narxi nech pul endi buni aka? 2.5 deyapsiz. 2.5 kami bor. Kelishtirib davolasa, baho berdim aytdim menda. Nech pul qilishdi sir bo'lmasa? 18 qilishdi. Qo'shirish yurib qoladi xudo xolasa. Variantga bo'lib berishga bormi bir ishonarli odam bo'lsa? Yo, variant bo'lmaydi. Faqat tishtirga. Mashi Namanganniki mashina? Pomnik. Pom? Pomning mashinasi. Namangan qaraydi-da. Telefon raqamingiz? 94. 94lik? 270. 270. 9222. Bozoringiz bersan aka, telefon qilsam. Xo'p, azob obunachilar 97-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangda saka diska balonlar qo'yib chiroyli qilib chiqishibdi. Hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Eng qizig'i 30 talik temir metani ham bor. Ruxsatlarigacha bor, xudo xolasa. Pechatlari ham urilgan aka. Mash kaput almashgan, yangi bosilgan. Atak mashina butun radno holatda. Polni shumka qilib qo'yilgan. Mana ko'rib turibsizlar, balonlari saka diska balon. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Motorni bir ko'rsatib qo'y aka, hozir yopib qo'yaman. Oppale. Mana do'stlar, rasxoti yo'q mashina. Motor yangi bo'lgan, yangi qilib qo'yilgan. Akkumulyator ham yangi. Akkumulyator yangi. Oldilari o'zini germetikasida turibdi. Xo'p. Mana do'stlar, 97-yil gazlari bilan 30 talik temir metan. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, mashina polni shunga bo'lgan-a? Polni shunga bo'lgan. Xo'p, salon mana do'stlar, ko'rib turibsizlar. Kinokka. Xo'p, anilar kinokada tushib chiqadi. Bo'la oradi. Lilolim poli chikol bar. Mana ko'rib turibsizlar salonni. Chokilari mana tangasida turibdi. Bu boshqa. Xo'p, 5 talik karobka. 5 talik bo'ldi. Luksidan 361 ming yurgan magnitofonlar bor. Motor yangi qilib qo'yilgan. Eshigi ham yopilishi. Yaxshi. Xo'p, balonlari. Bagaj ochig'i? Oppale. Kalonkalar turibdi do'stlar, shumka qilib qo'yilgan 30 tali temir gaz balonimiz. Xo'p, chokilari mana joyida. Salon tanirovka qilib qo'yilgan. Narxi nech pul endi buni aka? Xo'p. 2800 kelishtirib, xudo xolasa berasiz. Baho berishdimi aytamanda agar sir bo'lmasa? Qancha? 2300. 2300. Sizga tirichilikmi bu, dehqonchilikmi? O'zimniki. O'zingiz mashinangiz. Dehqonchilik. Bir ishonarli odam bo'lsa, variantga qilib beramizmi? Yo'q, variant yo'q, faqat naqd. Faqat ishtirga. Bo'laveradi. Qayerda mashinasi bu? O'zimiz Namangan shahar. Namangan shahardagi mashinasi, telefon raqamingiz? 94lik. 94lik. 307. 307. 1048. 1048. Telefon qila olasizlar, xudo xolasa kelishtirib mashina ideal sasiyanida. Sog' bo'ling aka. Xo'p, azob obunachilar 2004 oxirgi chiqqan variantlari, vipskalari do'stlar, hozir sizlarga chiroyli qilib tanishtiraman. Petnolari bor mashinani, atak mashina butun yurish turishlariga javob. Xohlasa Mustang o'z. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar mana. Xo'p. Motorni bir ko'rsatib qo'yaman aka. Oppa. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, motor holati, oldilari 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, detallari xudo xolasa 450 kilo turibdi. Akkumulyator holati. Bu yerda mana nomerlar. Xo'p, nu yaxshi, xudo xolasa. Balonlari yangi, ichlari butun ekan. Chotlari joyida turibdi. Salonga keladigan bo'lsak, 500 karobka 5 talikdir, ha? 5 talik karobka. Xo'p, lilolim poli chikollar qilib qo'yilgan 5 talik karobka. Magnitofonlari bor, 263 ming ko'rsatyapti tablo. Mana salon. Chokilari mana ko'rinayotgan bo'lsa,
Tur otoman ham shunaqa. Bol. Ama ki maşı uzur ha maşı bez ota kaldım sizi. Maşı içlerini kürsatıp be. Vay yapakayken bu tamam. Yapakayken. Bu tamamla kürsatıp be var. Bana. Bagajda olsa bu arada mı? Belki ilk orada geldik. Maşine leken hakikatta. Şimdi çanyo leken atak maşine. Sizga dehqonchilikmi bu aka yo tirichlikmi? O'zim minaman. O'zingiz minasiz bir qo'l. Gaz olmagan ekan-a? Olmagan bo'lishi mumkin, lekin men benzinda yurgan. Benzinda yurgan, zapaskalar turibdi. Balon bor. Nasib bor. Mana do'stlar. Sasdan yana gap yo'q lekin. Tikuvni butunini minaman deganlar telefon qila olasizlar. Nuqsoni yo'q, lekin Svetli yan bir acayip çıralık halatta. Narxı ne çıplı bunu? 35 milyon son sorayanmış. 35 milyon kemi var? Kemi var. Bir milyonumuz kançız. 28 milyon gibi vermediniz. Koşusu yuradı. Bir iş analiği odan bulsa variant kıberemiz mi? Nakt bulsa satarız. Fakat nakt ki. 28 tepesi gibi yürüsü ket adı. Kayırdı. Moşu nasıl bu hake? Yangi korkandı. Yangi korkandı ki. Hop telefon kula orasılar. Telefonu kamiz. 99'lik 140 3276 3276 rakamlarga telefon qila olasizlar, kelishtirib, yo'lida qilib beriladi xudo xolisa. Bozoringizni bersang aka, telefon qilishadi. Xo'p, aziz obunachilar, Namangan mashina bozoridamiz. Tekolardan bu qismga xudo xolisa qo'ldan kelgancha video qilib tayyorlashga harakat qilamiz. Metani bilan ekan do'stlar. Metallari bor, 97-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana do'stlar, holati balonlari. Kiraska neç poiz deyimiz? Kiraskası kanı? 30 poiz. Kanca? 30 poiz. 30 poiz. Atropu da? Hayırlar da ki? Kapotta bu. Kapotta. Kirli oda. Çünkü ötme gene ki? Motor yakışı mı? Hada oyla. Motor hada oy zor doğu olası. Moşine yürüp durdu. Akümülatör hoğlatı bana. Yeni koyacak. Oldular. Bu kutular burada boğulanır. Şimdi kontrol orasına. Metan neç tali yok? Evet, evet. 80 tali ki? Skoç mu ya, temir mi? Skoç. Kapro. Ho, beşi xolatı, lilolun poli, çikolak koyuluyen, bana görüp durursunlar. Hayyol bu. Moşine tayyor bu da xolası. Çoklarını bana bir kotor görsatı ben bu tonamız. Biz de onu durup tükene. Karopki 5 tali. Rul xolatı. Xo'p 568 ming yurgan magnitofonlar bor. Lilolun poli chexollar. Lilolun poli chexollar qo'yilgan. Mana orqa salon do'stlar. Bagajda olsak bo'ladimi? Kel, mashinada qolib ketgan. Ha. Zapaskalari bordir ha. Qozonlari butun, xudo xolasa. Mana orqadan ko'rinishlari. Narxi nechi pul aka? 22 milyon ozgina kami bor. Kelishtirib xudo xolasa beriladi. Variant varianti bormi agarda? Holatga qarab kelishadi. Holatga qarab 1 ming da atrofida puli bor chiqa olsin-a. Kelishtirib ber. 1.5 ming, 1000 da atrofida telefon qilishib bermaganimiz bo'ldimi yetdamanda sir bo'lmasa. Hozir keldik endi. Birinchi bozor. Kelishtirib xudo xolasa telefon raqamingiz 93'lik 261 0005 rakamlarına telefon kula orasılar. Kayırdaki maşine? Namangan. Namangan şahar? Bozorunuzu versen. Hop, az abonatçılar, nabattaki bana görüp durdular. 98. yılda işlep çıkarırken tek oyumuz. Namangan maşine bozorundan. Bana onları yakışık olattı. Kiraskeleri kanaka bunu? Kiraske. Ette bey de var. Ette bey de var. Bol orad. Motorlar yaxshi mi? Motorlar yaxshi qilingan. Qilingan ha, xudo xolasa. Bol orad. Xo'p, oldini ajo, ochib qo'ying. Oppa, mana motor holati. Oldlari butun ekan. Dehqonchilik bu aka sizga. Dehqonchilik. 98-yil. Motorlar yaxshi deyishdi. Antipress mi aka bu? Antipress. Antipresslar uni qo'ying. Oppa. Mana bu sizlar.
Karokka 5'ten bunda? Ha 5'ten. 5'ten. 50 olan poli çığırlak poli yan yürgeni kanca eken? Yana karadı. 415 bin. Laginde fulla bo. Hop. Maş eşiydi şimdi uşap durayım. Çoklarını görsatıp be. Ama çok iyi. Dehqonchilik ekan mashina telefon qila olasizlar. Hop, lilo'lim poli chekhollar qilib qo'yilgan. Mana do'stlar, chokilari. Bagajda ochsak bo'ladimi? Aka, bagajda ochaylik. Oldim metan o'rnagan ekan da bunga. O'rnaganmiz, o'rnatmaganmiz. Ha, bo'lar. Faqat benzin yurgan. Mana ichlar. Faqat benzinda yurgansiz. Oldim metan o'rnagan ekan, qozonlari yaxshi. Dehqonchilik narxi necha pul endi buni? 18 million kam bor. 18 million kami bor. Bu baho berishdimi aytdim menda, sir bo'lmasa. Qancha atrof? 13-14 million atrofida qilishdi, qo'shilsa yuradi. Variant variant bormi bir ishonali odam bo'lsa? Yo'q. Faqat olganmiz pulini berish kerak. Pulini berish kerak. Qayerda mashinasi bor aka? Chortoq kelaskan. Chortoq. Bo'laveradi. Telefon raqami menga? 93lik. 93lik? 776. 776. 52. 52. 85. 85 raqamlarga telefon qila olasizlar. Dehqonchilik mashina kelishtirib davolasa berishadi. Xo'p, azobunachilar, tikuvimiz 98-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagisi mana ko'rib turibsizlar. Qiziquvchilar bo'lsa bormasizlar, shampan svet deylarmidi bu? Mana bu tomondan ko'rinishlari, balonlari yangi. Kiraska nech foiz deymiz bunda? Dehqonchilikmi bu aka sizga? Tirikchilik. Tirikchilikmi? Kiraskasi bormi? Kaltaga yo'q mashinani? Hoppa, motor yaxshimi aka? Hamma yo'q o'zi. Adovar. Adovarlar qo'yilgan. Metani bor, nechtalik? 35talik. 35talik temir, ha? Akkumulyator holati mana. Chokilari. Ali. Mashinaning kiraskasini bilmaydi ekan, nech foizligini. Atak ichlari butun ekan. Svarka joyi ko'rinmadi. Mana salon do'stlar. Xo'p, chexol. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, 578 min yurgan magnitofon bor. Opa, 5 tali karobka. Mana chokilari ko'rayotgan bo'lsa. Kiraskani bilmaysiz nech foizligini? Chokilari. Nilonim poli chexollar qilib qo'yilgan. Shumkami taylari? Shumkam qilib qo'yilgan. Mana balonlari yangi. Temir balonlari. 30 talik-a? 35 talik. 35 talik mana. Qancha yuribdi endi bu bilan aka? 150 oshib yuradi. 150 dan oshib yuribdi. Ha, 19 mingga to'ladi. 19 mingga to'ladi. Tonirovkalar qilib qo'yilgan. Chokilari joyida. Bo'ldi, yo'q boramiz. Narxi necha pul endi buni? 25 million kami bor. 25 million kami bor, kelishtirib davolasa berasiz. Qayerda mashinasi bu? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'on. Namanganga qaratdi endi. Variantga beramizmi bir ishonarli odam bo'lsa? Faqat ishtirga. Bermaganimiz bo'ldi mana shu bozor sir bo'lmasa. Ha, 20 millionga bermadingiz. Qo'shilsa yuradi. Qo'shilsa yuribsa beriladi. Bo'laveradi akam, telefon raqamingiz? 97. 97lik? 493. 493. 96. 96. 96. 96. Bo'laveradi. Telefon qila olasizlar metallari bilan. Kiraskasini lekin to'shni bilishmaydi. Kaltaga yo'q atak mashinani. Ko'rishib olinaveradi. Motorlari ham yaxshi, olg'ulari butun ekan. Amanizatorlar qo'ndamasi. Amanizatorlar. Hammasi almashtirildi. Bo'laveradi. Ado'ylar endi.
Az obunachilar 2001 yılda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, tekoyimiz navbatdagisi. Xo'p, gazga ruxsatlari ham bor ekan. Xo'p, kirasga necha foiz deymiz aka? 30% atrofida bo'laveradi. Atrofida 30% kiraskasi bor. Xo'p, yurishtirishlari, motor hadovalari yaxshimi aka, xudo xolasa? Bo'lim endi. Bo'laveradi. O'rta, bo'lim endi. O'rta holatda. Bo'ldi. 2001. Balonları ko'rsatdik. Karobka 5 talaymi? 5 tali. 5 tali karobka. Dilolim chexol mana ko'rib turibsizlar. Salon. Hoppa. Mana magnitofon. Bagajda olsa bo'ladi mı? Hoppa, mana do'stlar arqalari. Zapaskan o'rniga tabletka balondan tushadi. Ha, zapaskan o'rniga tabletka balondan. I ruxsati ham bor aka. Bor. Bor. Lekin oldingi o'tib o'ramiz. Xo'p. Necha pul deyapmiz aka narxini? 20 million kami. 20 million kami bor. Baho berishdimi sir bo'lmasa? Bo'ldi, 14 million. 14 million qilishdi. Qo'shilsa yurib bo'ladi. Variantga beramizmi shanali odam bo'lsa? 1-2 oyga bo'ladi. 1-2 oyga? Uzoqqa berilmaydi. Uzoqqa berilmaydi. Telefon raqamingiz? 93lik. 885. 23.45. 23.45. Bozoringizni bersang-ku, telefon qilsang.